Yuribdan, xudoga Sizdan shukur. boring. Yetib ketdi. Hasan yuryapti, xudoyim. Qayting, amaki. Boring, yaxshi. Ey, xudoga shukur, ey, xudoga shukur. Tushib ketdichi. Hassa bilan yurardingizmi, amaki? Ey, yig'lamang, ey. Benim tomon ko'zga qanday? Bu kishi necha yil qiynaldi bu. 7 yil, 7 yil. Oson bo'lyapti. Kasallar kelib shunaqa bo'ladi oxiri. 내일 되면 더 좋아져. 9dan 5gacha 4. Nima deb gapiryapti? Aytingda, 7 yil davomida Mana qiynalganingizni. Men 7 yil davomida insultdan bir chap taraf Hassangizni mana. Chap tarafini olgandim, mana hozir igna qo'ydi, yaxshi bo'ldi, xudoga shukur. Yurdim. Hasan tashladi mayli. Yo'q. Kerak emas. Qani, bir yurib ko'raylikmi? Mana. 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 O boya hassa. Hey, qayting, ey, men xotiningizni bo'libman. Yo'q, igna bilan eshitardim, qo'rqardim. Bunaqa hozir Birdan tok ketdimi? Tok ketdi. Nervni uyg'ontirdida. Yana. Masalan, bir yillik ukol dorini 10 minutga sizni qilib qo'ydida. Shuni ishladi mana. Chiqolmay turadi. Kerak bo'lmas.